Xorijda qiyin ahvolda qolgan o'zbekistonliklarning 42 kishidan iborat ikkinchi guruhi O'zbekistonga qaytdi. Xorijda qiyin ahvolda qolgan o'zbekistonliklarning 42 kishidan iborat ikkinchi guruhini Toshkent xalqaro aeroportida qarindoshlari hamda O'zbekiston Respublikasi Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligi huzuridagi Tashqi mehnat migratsiyasi masalalari agentligi, Ichki ishlar, Sog'liqni saqlash vazirliklarining mas'ul vakillari kutib oldi. Shundan so'ng ular Tashqi mehnat migratsiyasi masalalari agentligiga olib borilib, u yerda to'liq tibbiy tekshiruvdan o'tkazildi. Fuqarolar salomatligi nazoratga olingach, Rossiya Federatsiyasidan olib kelingan o'zbekistonliklar bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Uchrashuv davomida xorijda og'ir ahvolda qolgan fuqarolar bandligini ta'minlash, ularning kelgusi faoliyatlari uchun kerakli imkoniyatlarni yaratish, jumladan xususiy tadbirkorlikni yo'lga qo'yish uchun mikrokreditlar ajratish bo'yicha tavsiya va ko'rsatmalar berildi. Fuqarolarni qiziqtirgan masalalarda fikr-mulohaza almashildi. Uchrashuv yakunida O'zbekistonga qaytarilgan fuqarolarning yashash manziliga qadar yo'l xarajatlarini qoplash maqsadida ular uchun eng kam oylik ish haqqining bir barobari miqdorda pul mablag'lari tarqatildi. Boshqa shaharda turib qanday bizdan telefon sotib olsa bo'ladi? Men sizlarga hozir oddiy yo'li bilan tushuntirib beraman amaliy holatda. Hozir men sizlarga Moskva Sankt-Peterburgdan boshqa shahardagilar qanday qilib pochta orqali telefon zakaz qilishi mumkinligi haqida amaliy tarzda ko'rsatib beraman. Ya'ni oldin bizdan zakaz qilgan akalarimizni WhatsApp orqali qanday amalga oshirilganligini pochta orqali zakazlar. Sizlarga ko'rsatib o'taman. Men akamiz WhatsAppdan yozgan, birinchi bo'lib yozgan. Gaplashgan vaqtim 20 sentabr kuni gaplashgan ekan. Xo'p, men ketdi u yog'i, mana akamizga men aytdim. Aka 15 000 dan 15 000 emas 14 800 dan yevro bor ekan. Va akamizga mana pasport tashlagan, mana o'zining registratsiyasini tashlagan, ya'ni turar joyini. Agar turar joyingiz bo'lmasa, registratsiyangizda просто yozib qo'yasiz, точный адресіңіз. Akamiz turar joyi registratsiyadagi joy, mana registratsiyasini tashlagan bizga va pasportdan rasmga olib tashlagan, mana pasportini. Va mana qarang, любой shaharda, ya'ni siz oldingizda bir остановка atrofida pochta bo'ladi, Rossiya pochtasi. Xuddi shunaqa mana yozib qo'ygan mana akamiz. Adelina pochta sivas mana nechidan-nechigacha ishlashi hamma narsasi va bu yerda pochtada mana bitta indeks yozib qo'yilgan. Mana misol uchun indeks 1754 00 mana. Hash pochta haqqi bo'ladi, pochtasi bo'ladi. Va nima yana nima jo'natdilar? Xuddi shu narsalar mana yozganlar. Mana belo'sh hammasini tashab qo'ydim. Lozi barcha sal iltimosdan ertaroq chiqarib yuboring. Mana yozganlar bilon rangi qora bo'lsa, ikkita ikkalasi ham iltimos stiklo podarka degan edingiz, o'shani old plus olaman deganda deb yozdilar. Va mana assalomu alaykum, bilon yaxshimisiz? Men saytlar. Mana rasmlar sizga tashib qo'yganman. Ikrom aka so'rayapti, shuni atprovid qilib bering shunga. Men qandaydir siz saytingizda sketchat qila olmayman. Mana va polichit qildi mana. O'zingiz ko'rdingiz. Hurmatli Abu Sahih, bu videosini ekranda ko'rishingiz mumkin. Mana katta qildim. 3 kun oldin telefon zakaz qilgan. Mana 3 kun deganda pochtamiz yetib keldi. Nasib qilsa mana hozir ochamiz. Akamiz o'zi jo'natyapti bizga. Pochtani ochdim mana. Chat upakovka bo'ldi. Va mana keyin yozib qoldirgan ekanmiz pochtadan olgandan keyin. Bilol mana telefonlar qabul qilib oldik. Sizga kattakan rahmat. Ko'rdim, ha, rahmat qo'yilgan ekan bu 6 plusga. Video degandingiz, mana videoni ham yubordik. Videoni ko'rgan bo'lsangiz bo'ladimi, normal bo'libdimi? Hamma video. Mana akamiz o'zi ikkita telefon zakaz qilgan birdaniga va mana 3 kun ichida yetib boribdi akamizga. Sizlar bilan xayrlashmaymiz. Abu Sahida ko'rishguncha salomat bo'ling.